Allohim, duo qilaman. Ammo gunohlarimdan uyalaman, so'rayman. Ammo yo'llarim berkka o'xshaydi. Ey Robbim, agar gunohlarim duolarimga parda bo'layotgan bo'lsa, o'sha pardani o'zing olib tasha. Meni gunohlarim bilan emas, rahmating bilan o'lchagin. Qalbimni gunohdan ozod qil. Nafsimni menga dushman qilma. Bilaman sen tavbani qabul qiluvchisan. Bilaman sen berk yo'llarni ochguvchisan. Bugun hozir shu damda menga toza sahifa bergin Robbim. Gunohga olib boradigan yo'llarni yop. Halol va nurli yo'llarni men uchun ochgin. Meni o'zingga yaqinlashtiradigan holatga yetaklagin Robbim. Meni sendan boshqa hech kimim yo'q. Men sendan boshqasiga ishonmayman.